ichki ishlar vazirligining 1 sonli toshkent akademik litseyi bayram munosabati bilan o'quvchilar ustozlariga o'zgacha kayfiyat bag'ishlash niyatida o'zlari tayyorlagan devoriy gazetalar bilan litsey yo'lagini to'ldirishgan ularning har birida ustozlarga minnatdorlik aks etgan ichki ishlar vazirligi va toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari ham litsey o'qituvchilarini kasb bayramlari bilan tabriklab ularning ichki ishlar organlariga mart va jasur bilimli o'g'lonlarni tarbiyalash dagi xizmatlarini alohida e'tirof etishdi bir guruh ustozlarga bayram munosabati bilan ichki ishlar vaziri hamda toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'ining esdalik sovg'alari topshirildi kuni kecha prezidentimizni biz ustozlarga bag'ishlab aytgan tabriklari biz ustozlarni nihoyatda ruhlantirib yubordi prezidentimizni otalarcha bizga g'amxo'rliklari bizni yanada ko'proq mehnat qilib o'zimizni iqtidorimizni shogirdlarimizga berishga harakat qilamiz qaysi yurtda ustoz e'zozlanar ekan ushbu yurt yanada rivojlanadi shunday ekan men shu yurtning ustozi ekanligimdan faxrlanaman hamda barcha ustozlarni mana shu ulug' bayram bilan tabriklab qolaman ustozlar bayramiga litsey o'quvchilari tomonidan tayyorlangan bayram dasturi barchaga birdek xush kayfiyat ulasha oldi